Man urgunchi odam bo'laman. Man Babsiga hamma dushmanlarni o'ldiraman. Ha, man o'zimga ishonaman. Man hali o'rgimchi odam bo'laman. Va hammanglar dodingni beraman. Ha, man o'zimga ishonaman. Man kunu tun mashq qilyapman. Sizlar buni tushunmaysanlar. Ha, man kuchga to'lyapman. Manda, o, kuchga to'lyapman. Hech qaysing bas kela olmaysan. Ha, sanga hali aytaman. O, mani muskullarim. Endi man качок man. Короче, пацан lar, man hech qaysilaring bas kela olmaysanlar. Man hammangni yer tutib yuboraman. Mandagi kuch hech qaysingda yo'q, короче. Ha. Anchadan beri televizor ko'rmaganimga ham ancha bo'luvdi. Qani, nima yangiliklar? Voy, onasini yersin. Serial bo'lyaptimi? Voy, bare. Ha, qiziq. Ну, ничего, bizaga kerak emas. Ha, ye. Voy, onasini yersin. Andachi o'sha sho'rga tushyaptimi? Ha, ot, ot, oh! Yo'q, qoyil. Gap yo'q. Qanday qilib o'rgimchak odam bo'lish mumkin? O'rgimchak odam bo'lmoqchimisiz? Unda tomosha qiling. O! Birinchi qadam, siz o'rgimchak chaqish kerak. Ha, sizni u chaqib oladi. Bu ancha muncha og'riqli bo'ladi. Ikkinchi qadam, yo hech narsa. Nas bosib joyingizda bir kun tinimsiz uxlang. Uchinchi qadam. Yo, uchinchi qadam ham kerak emas. Ikkinchi qadamni takrorlang. Chunki sizga o'rgimchak zahri ta'sir qilishi kerak. Va siz o'rgimchak odam bo'lasiz. Voy, parazit, oson ekan u. Ha, bizaga hozir o'rgimchi ini kerak. Ha, mana. Bu yerda o'rgimchi bormikin o'zi? Voy, o, yo'q. Padarlanat o'rgimchini qayerdan topaman endi? Yo'q o'yinda mani вообще. Voy, qatlarni qara ekan. Bu yerda ham yo'q. Voy, bu yerda ham yo'q. Voy, la'nat. Man hech qachon o'rgimchi odam bo'lolmaymanmi? Man shunchalar ham omadsiz bo'lamanmi? Voy, voy. Voy, hech narsa o'xshamaydi manda. O'rgimchak ham yo'q, onasini yemsin. Uxlayman. Sanga o'rgimchak kerakmidi? Mana. Ma. Man seni gaplaringni eshitib qoldim. Nechovgam o'rgimchi odam bo'lasan sen ham. Tong otdi, turlaring, turlaring g'anjo'la. Tur, ertalab bo'lib ketdi. Ah, voy, yo'q. Voy, voy, manda oltita qo'lmi? Voy, qanaqa qilib? O, дроп, как раз. Oltita qo'limga oltita avtomat olaman endi. Qayerdan keldi bu qo'llar, a? Ha, qiziq. Hech kim yo'q как раз. Uy. G'anjo. Sanga дроп, nima kerak? Biz seni yeb tashlaymiz, короче. Ha. Iye. Sallami? Ma. Sallaga shu ham kam. Voy, voy, yo'q. Yo'q. Yo'q, otma. Voy, yo'q. Battar bo'llaring. Ye? Что-то nimadir не то? Voy, yo'q. Ha, bu гнида lar qishlog'ini bir kuni edi. Гнида lar qishlog'ida yana yangi tong otdi. Voy, sal sekinroq, voy, sekinroq, Qo'rqyapman. Voy. Voy. Omadsizlarcha qo'nish bo'ldi-yu. Iye, Tohir, nima qilyapsan? Nima yotibsan yerda? Senga nima bo'ldi, uka, tur. Mani miyam tushsa eshitmay qoldi-yu. Desam, voy, battar o'lib ketmaysanmi manga desa. Manga вообще фигня-yu. Oy, dovdir, orqangga qara. Voy, yana bitta gigant крыса. Voy, bunchalar ham katta bu. Qattasanlar, dushmanlar. Yo'q. Ha! Chiqlaring bu yoqqa, jallodlar. Nima qilyapsanlar bu yerda? Ha! Baribir masalani topaman. Qayerdan borardilaring? Axir man gigant крыса man. Ha! Kunlaringni ko'kka sovuraman. Ye, voy. Man bu yana bitta gigant крыса. San buni taniysanmi? Yo'q. Sanchi? Mana tanimayman deb o'sha so'rayapman, jallod. Voy, uzr bo'ldi. Voy, voy, kerak emas. Uzr bo'ldi. Jallod, o'lib ket. Endi buni bir yo'li qilish kerak. Man bitta o'zim qarshi qolamanmi bu yong'oq kesar bilan? Yo'q, albatta yo'q. Boshqa mildo kerak. Ha, man bu bilan uni chetini yorib hali. San hali gigant крыса bo'lgan. Bu yoqqa ke. Ye, sanimi? Ye, ye. Chu? Ko'zag'ingga, qani u? Voy, shunchalik ham katta odam birdaniga yo'q qolishi mumkinmi? Yo'q. Voy, voy. Voy, iye, yo'q, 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 voy. Va, sen shu yerdamisan? Ha, man jallod. Hammaga salom, TikTok. Bu mani do'stim, bular esa mani o'g'il bola do'stlarim. Voy, onasini ham san eslashadi. Bu vahshiylik. Hammani gigant крыса eslashayotgan bir vaqtda Shermat kayf qilib massani berib uxlayotgan edi. Что bu bilmas edi hozir gigant крыса kelib uni eslashashligini. Voy, men buni nas bosib yotishini. Voy, sen kim bo'lding? Voy, ko'ryapmanmi? Voy, voy, tushunmas. Voy, kimsan? Oh, hozir ko'ramiz. Ha. Ha, qayerga ketyapsan, jallod? To'xta. Yo'q, брат, shundoq pastga hojatga borib kelay. San nefsema гнида ni man hozir boplayman. Nima, mani oyog'imga hojating chiqarmoqchimisan? Voy, брат, chichib yubordingiz, oyog'ingizga ham hojat chiqarib bo'ladimi? Uchib ket.